Assalomu alaykum hurmatli vatandaşlar. Mana bugun yana bitta mijozimizning spalniy komplektini ishlab berdik. Bu spalniy komplekt desak ham bo'ladi, chunki shkafini ana shunday stilda chiqardik. Ustini yonboshlarni qo'yib shkaflarni. Bu yoqlarda kengina место qoldi mana. Agar hozir spalniyda отдельный shkaflarni отдельный ishlasak bir tipa bu kolobka bo'lib qolar edi-da. Ana shunday deb kelishib etib, bejam etib hem yerimizde свободный месtolar ko'p qoldi. Shunday zamonaviy stilda shkaflarni ishlab berdik. Spalniy komplektning spalniylardan buni svetильniklarni ham qo'yib, keyog'ini ham eshiklarni kashmir rangli akreldan qo'ydik, korpuslarni MDFdan ishladik. Hatto matraslardan ham eng zamonaviy, eng sifatli matraslardan qo'ydik. Bozordagidek 5-6 oydan keyin sim prujini chiqib yoki o'tib qolmaydi. Eng sifatlisi qo'yib berganmiz. Mana ruchkalardan Yevropacha stilda xatik variantdagi ruchkalardan qo'yilgan. Hammalarni o'zlaringiz baho beraverasizlar. Korpusi 100% MDFdan ishlangan. Ağaç rang vatan svet bilan kashmir rang ikkovini совместный birga ishlab berganmiz. O'zlaringiz baho beraveringlar. Assalomu alaykum hurmatli vatandaşlar. Mana bugun yana bitta mijozimizning spalniy komplektini ishlab berdik. Bu spalniy komplekt desak ham bo'ladi, chunki shkafini ana shunday stilda chiqardik. Ustini yonboshlarni qo'yib shkaflarni. Bu yoqlarda kengina место qoldi mana. Agar hozir spalniyda отдельный shkaflarni отдельный ishlasak bir tipa bu kolobka bo'lib qolar edi-da. Ana shunday deb kelishib etib, bejam etib hem yerimizde свободный месtolar ko'p qoldi. Shunday zamonaviy stilda shkaflarni ishlab berdik. Spalniy komplektning spalniylardan buni svetильniklarni ham qo'yib, keyog'ini ham eshiklarni kashmir rangli akreldan qo'ydik, korpuslarni MDFdan ishladik. Hatto matraslardan ham eng zamonaviy, eng sifatli matraslardan qo'ydik. Bozordagidek 5-6 oydan keyin sim prujini chiqib yoki o'tib qolmaydi. Eng sifatlisi qo'yib berganmiz. Mana ruchkalardan Yevropacha stilda xatik variantdagi ruchkalardan qo'yilgan. Hammalarni o'zlaringiz baho beraverasizlar. Korpusi 100% MDFdan ishlangan. Ağaç rang vatan svet bilan kashmir rang ikkovini совместный birga ishlab berganmiz. O'zlaringiz baho beraveringlar.